Uxlaychi. Allo. O'rta yaxshimisan? Nima gap? Ishlaring yaxshimi? Zo'r o'rta, nima gap o'zingda? Tinchmisan? Ha, o'rtaq, onam kasal, xabaring bor-a? Ha, xabarim bor, Ha, tinchlikmi? shunga o'rtaq akami so'rayapti har kuni. Xo'p, nima qilish kerak? Akami topishga yordam bergin. Yo'q, o'rta, uzr, bugun boradigan joylarim ko'p edi. Boshqa safar qilaylik shu ishda. Ha, mayli, ishlaringni bitiraver, unda xabarlashamiz. Xo'p. Rahmat. Sinovada aka ko'rsatib. Hozir aka. Bo'ldi. Yaxshimisiz? Aka, onam kasal. Har kuni sizni so'raydilar. Har kuni so'raganlarimning evaziga men akam safardalar. Tez orada qaytadilar deb ko'ngillari og'rib qolmasligi uchun har kuni aldayapman. Borib ko'rib kelsak bo'lmaydi. Ahvollari juda og'ir. Hozir meni vaqtim yo'q ekan. Vaqtim bo'lganda o'zim boraman. To'g'ri tushunmani, ishlarim boshimdan oshib yotibdi. Aka, nimaga tushunmaysiz? Onam bayinsadilar. Har kuni sizni so'rayapti. Kutyaptilar, bormasak bo'lmaydi. Senga necha marta tushuntirishim kerak? Hozir vaqtim yo'q. Vaqtim bo'lganda o'zim boraman. O'zing boravergin. Aka, bir kun kelib afsuslanasiz. Hozir vaqtingiz yo'qligida onam bordir. Ertaga vaqtingiz bo'lganda onam bo'lmasligi mumkin. Yaqinlarim borida qadriga yetish kerak. Yaqinlarim borida qadriga yetish kerak. Onam bo'lmasligi mumkin. هذا سلام فلم